Farg'onada 17-Октябрдан jamoat joylarida niqobsiz yurgan fuqarolar kameralar orqali aniqlanib jarimaga tortiladi. Farg'ona viloyatida fuqarolarning jamoat joylarida karantin qoidalariga amal qilishini va niqob taqib yurishini ta'minlash maqsadida niqob taqmagan fuqarolarni video va fotofikatsiya orqali aniqlash tizimi joriy etilmoqda. Bu haqda Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, jamoat joyida niqob taqmagani uchun fotosuratga olingan fuqaroning shaxsi maxsus baza orqali aniqlanadi. Shundan so'ng ichki ishlar organlari va davlat sanitariya va epidemiologiya markazi xodimlari tomonidan ma'muriy bayonnoma tuziladi. Rasmiylashtirilgan bayonnoma fuqaroning uyiga pochta orqali yuboriladi. Ushbu tartib Farg'ona viloyatida 2020-yilning 17-Октябрдан amaliyotga oshiriladi. Ushbu tartib Farg'ona viloyatida 2020-yilning 17-Октябрдан amaliyotga joriy qilinadi. Eslatib o'tamiz, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasiga ko'ra, karantinli va inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklar paydo bo'lishi hamda tarqalishi sharoitida vakolatli organning maxsus talablariga zid ravishda jamoat joylarida niqobsiz bo'lish bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravargacha miqdorda jarima solishiga sabab bo'ladi.